Ichki ishlar vazirligi hamda O'zbekiston Respublikasi Ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish davlat qo'mitasining qo'shma ko'rsatmasiga asosan O'zbekiston Respublikasi atmosfera havosini muhofaza qilish to'g'risidagi va ekologik nazorat to'g'risidagi qonunlarning tegishli moddalari talablarining ijrosini ta'minlash borasida viloyatimizda 2 bosqichli toza havo tadbirining 10-avgustdan 10-sentyabrgacha bo'lgan 2-chi bosqichi namunali o'tkazilmoqda. Oylikni o'tkazishdan asosiy maqsad atmosfera havosiga avtotransport vositalaridan chiqayotgan zaharli gazlarni, tutunlarning tashlanishini oldini olishdan iboratdir. Bu tadbir davomida transport vositalaridan atmosfera havosiga chiqayotgan zaharli gaz miqdori maxsus uskunalar yordamida ko'rikdan o'tkaziladi. Ma'lumki, dizel yonilg'isi va benzinda ishlaydigan avtotransport vositalari harakatlanganda havoga is gazlari, uglevodorodlar, boshqa turli birikmalar, kanserogen moddalarni chiqarib yuboradi. Ular inson salomatligiga jiddiy xavf soladi. Albatta, ko'p narsa bu yerda transport vositalarining texnik va ekosozligiga ham bog'liq. Buxoro viloyati ekologiya atrof muhofaza qilish boshqarmasi hamda yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi bilan birgalikda 2 bosqichli toza havo oyligini 2-chi bosqichini G'ijduvon tumanida o'tkazmoqdamiz. Bu toza havo oyligini o'tkazishdan asosiy maqsad avtotransport vositalaridan chiqadigan chiqindi gazlari miqdorini o'lchash. Respublika ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish davlat qo'mitasining turli vazirliklar bilan hamkorlikda yilida 2 bosqichda bahor va kuz fasllarida tashkil qilinadigan toza havo oyligi tadbirida ayni shu narsaga ko'proq e'tibor qaratiladi. Viloyatda o'tkazilayotgan tadbirning 2-chi bosqichini samarali tashkil etish maqsadida viloyat hokimining toza havo oyligi tadbirlarini sifatli o'tkazish maqsadidagi farmoyishi chiqarilib, ijro uchun shahar va tuman hokimliklariga yuborildi. Bundan tashqari viloyat ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish boshqarmasi, viloyat ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi, Buxoro viloyat davlat sanitariya epidemiologiya nazorati markazi, viloyat teleradiokompaniyalari bilan hamkorlikda rejada belgilab berilgan tadbirlar davom etmoqda.